Qo'shiqchilar. Mana azizlar, kelin-kuyovlarimizni ham davramizga oldik. Ana endi o'zimizning o'zbekcha urf odatimizga ko'ra kelin salomini boshlaymiz, albatta sizlarning gulroz qarsaklaringiz ostida. Avval qo'shdan aytaylik, gunoh bo'lsa qaytaylik, qabul aylang xaloyiq, kelin salomi boshlaylik. Tog' toshni qilgan, ikki gulni bir qilgan, kelin salom beradi, iboblar yegiladi, qabul aylang parvardigorimga salom yor yor, qabul aylang parvardigorimga salom yor yor. Makkalar yo'lida, joy namozi qo'lida, kelin salom beradi, iboblar yegiladi, qabul aylang bobojonlar sizga salom beradi, qabul aylang momojonlar sizga salom beradi. Darvozasini keng ochgan, to'ylarga to'la sochgan, kelin salom beradi, iboblar yegiladi, qabul aylang qaynotasi sizga salom yor yor, qabul aylang qaynotasi sizga salom yor yor. O'g'il tug'ildi erga, to'y qilgani kelgan, kelin salom beradi, iboblar yegiladi, qabul aylang qaynonasi sizga salom beradi, qabul aylang qaynonasi sizga salom beradi. Ana endi mana shu yerda bo'ri qaynog'asi ko'rmanalarni hozirlaysiz. 3 kun oldin kelganlar, kostyum biri kiyganlar, kelin salom beradi, iboblar yegiladi, qabul aylang qaynog'asi sizga salom beradi, qabul aylang qaynog'asi sizga salom beradi. Ana endi Feruzaxon bekajonasi uchun Bozorma bozor yugurgan, kelinga sarfo qilgan, kelin salom beradi, iboblar yegiladi, qabul aylang bekajonisi sizga salom beradi, qabul aylang bekajonisi sizga salom beradi. Mehmon kelsa xush degani, mehmonxona bo'sh degani, kelin salom beradi, iboblar yegiladi, qabul aylang ovsin joni sizga salom beradi, qabul aylang ovsin joni sizga salom beradi. Ana endi bolajonlari uchun Qash ko'zlaring erikday, shamga taqan tirikday, qash ko'zlari erikday, shamga taqan tirikday, kelin salom beradi, iboblar yegiladi, qabul aylang bolajonlar sizga salom beradi, qabul aylang bolajonlar sizga salom beradi. Barakalla bolajonlari. Endi esa mana shu yerda qo'shnilari bormi? Sizlar uchun Toy devordan qaragan, to'y qachon deb so'ragan, toy devordan qaragan, to'y qachon deb so'ragan, kelin salom beradi, iboblar yegiladi, qabul aylang qo'shnijonlar sizga salom beradi, qabul aylang qo'shnijonlar sizga salom beradi. Ana endi mana shu yerda yilimiz Kelgan aziz mehmonlarim, qo'shilari, hurmatli yilamiz yigitlarimiz uchun uzoqlardan yo'l olgan, ha, uzoqlardan yo'l olgan, mana to'ylariga kelgan kelin salom beradi, yig'o bilan yegiladi, qabul aylang yilamizni yigitlarimiz sizga salom beradi, qabul aylang akajonlari sizga salom beradi. Endi esa mana shu yerda kuyovturanning oshlari sizlar uchun kelin salomi yetib keldi. Baland baland ovozlari, to'yxonaning xo'rozlari, baland baland ovozlari, to'yxonaning xo'rozlari, kelin salom beradi, ig'vo bilan yegiladi, qabul aylang oshnajonlar sizga salom beradi, qabul aylang oshnajonlar sizga salom beradi. Kelinimizning dugonajonlari uchun kelin salomi. Tek jonni bo'shatgan, tek jonni bo'shatgan, yigit kelsa laf otgan, yigit kelsa laf otgan, kelin salom beradi, ig'vo bilan yegiladi, qabul aylang dugonajonlar sizga salom beradi, qabul aylang dugonajonlar sizga salom beradi. Salomat bo'lingizlar. Ana endi hurmatli kelin-kuyovlarimiz bir-birlaringizga ro'para bo'lasizlar. Navbat yetib keldi kuyov tura uchun. Kuyov tura, kelinoyimiz bir-biringizga ro'para bo'lasizlar. Kuyov tura uchun kelin salomimiz. Yigitlarning sardori, kelajagimiz xardori, yigitlarning sardori, kelajagimiz xardori, kelin salom beradi, ibo bilan yegiladi, qabul aylang kuyov tura sizga salom beradi, qabul aylang kuyov tura sizga salom beradi. Baxtli bo'ling yor yor. Salomat bo'lingizlar. Guldiroz qarsaklar bo'lsin. Endi esa Jo'rabek jiyanimiz Ozodaxonning oydek yuzini ochib qo'yishga ruxsat beramiz. Oshlarning guldiroz qarsaklari ostida. To'ylar muborak bo'lsin. Baxtli bo'lingizlar, qo'sha qaringizlar. Endi davrani kengroq olasizlar. Keng davramizga kelin kuyovlarimizni baxt valsiga taklif qilib qolamiz. Ay dünya, üç günler. Ömrümden intizara. Bakınma kara gülleri dumutturun nişanı men bu aşığın sevgi yükü gerdenimde taşanı men o kalmaz seni. Razı kolay yürek yanıp dur. Bakınma kara gülleri dumutturun nişanı men bu aşığın sevgi yükü gerdenimde taşanı men o kalmaz seni. Razı kolay yürek yanıp dur. Bakınma kara gözleri dönüp durun nişanı men bu aşığın sevgi yükün gerdenimde taşanı men bu halıma seni. Razı kolay yürek yanıp dur. Bakınma kara gözleri dönüp durun nişanı men bu aşığın sevgi yükün gerdenimde taşanı men bu halıma seni. Razı kolay yürek yanıp dur. Yoshlarimiz baxtli bo'lsin. Rahmat. Baxtli bo'lingizlar, qo'sha qarangizlar. Endi esa hurmatli kelin-kuyovlarimizni joylariga o'tirishga ruxsat beramiz. Bo'lsin. Uyingdagi qaynonang, onang bo'lsin kelinchak. Uyingdagi qaynonang, onang bo'lsin kelinchak. Yoningdagi yarashgan yoring bo'lsin kelinchak. Ostonasi nurga to'lgan uying bo'lsin kelinchak deb hurmatli mehmonlarimiz, endi esa har narsaning ochilishi bo'lgani kabi bugungi kelin-kuyovlarimizning baxt to'ylarini ochib berishi tabrik so'z navbatini hurmat ehtirom bilan mana shu yerda Jo'rabekning tog'asi, tog'alaridan Xo'jamurod tog'asi, keling tabrik so'z navbatini sizdan eshitmoqchimiz. Xo'jamurod tog'asi, kelin o'zingizning ajoyib istaklaringiz bilan bugungi baxt to'ylarimizni ochib berishga ruxsat bermoqchimiz. Mana davramizga yetib kelishyapti. Rahmat. Shuning bilan azizlar, kelin-kuyovlarimizning baxt to'ylarini ochildi deb e'lon qilamizda. Endi kelin-kuyovlarni ota-onasini hurmat izzat qilib kelgan barcha aziz mehmonlar, ko'rib turganingizdek davramizga keng yozilgan stollar boshiga o'tirishga hammalaringizga ruxsat beramizda. Barchangizga yaqinda ishtaha tilaymiz aziz mehmonlarimiz. Aziz mehmonlarimiz, o'zlaringiz bilasizlar, har bir to'y qo'shiqsiz, kuysiz o'tmaydi. Bu oqshom Jo'rabek bilan Ozodaxonlarning baxt to'ylariga o'zining bulbul ovozi bilan davramizning barchani xushnud qilib o'ynatadigan yana Kamoljon hamda Laziz Shovi va Mavlidaxon Eshboyeva sizlarning xizmatlaringizda bo'ladi. Davramizni bo'y boshidan oxirigacha esa Media Magic Media studiyasi xizmatlaringizda bo'ladi. Barchalaringizga omad tilagan holda navbatimizni Mavlidaxonga beramiz. Sizlar yemak vaqtida sizlar o'ynaydigan emas, sizlar tinglaydigan bo'lsa shartlar belgilaydi. Teşekkür ederim. Senin adına uyandım bu sabah, varlığına teşekkür ederim. İyi günümdesin, kötü günümdesin, nasıl özlemiştim beni bilsen. Yokluğun anlamsız, bu dünya vefasız, ruhuma hapsettim adını. İyi ki Kattın cana. Aşkına düştüm öldüm köydüm yana. Gözler otta yanar, gözler otta yanar. Şurayda bir sana Allah ancır ona. Yok meni qasdым canan, yok meni qasdым canan. Gururum sevgi aşka kılmaz sana. Gözüm otta yanar, gözüm otta yanar. Ahlar yaxşı görken meydan. Saylar, köyüm benim, sevgim benim saylar. Dillerim benim, dillerim benim hayran. Canıma ayran. Ceylan, Ochardi. Lablaridan o'pguncha shunaqangi shakar. Janze, janze, janzera, meni asirki masti mastida dil dil divona. Janze, janze, janzera, janze, janze. Kelinning ginasidan ko'nglim qolar sokin tolasida. Aybing seni onang chiroyli chiqqan Janzejon. Shamol esa shamol, daryo esa daryo, yomg'ir yog'sa yomg'irlardan rashk qilaman, rashk qilaman. Janze, janze, janzera, meni asirki masti mastida. с тобой. Я плыву, я как грибу, без нее не могу. Если я не как куда тебя я заберу? И думаешь, что Бог со мной, танцуй со мной, до весны. Qaylarman, cho'liqdan seni qaylarman, qaray borsam tayyorman, qaramasam o'ylanma. Oshiqlar ko'p aylarman, cho'liqdan seni qaylarman, qaray borsam tayyorman, qaramasam o'ylanma. O'tish qildim hayrona, gulchanlar yara, yurak gullar güzeli, yansın hayrona, gülüm kaldım hayrona, gulchanlar yara, yurak gullar güzeli, yansın hayrona. Rahmat. Salomat bo'lingizlar. Qo'shiqlarimizga xos va mos qilib o'ynagan azizlarim, salomat bo'lingizlar deymiz. Doim shunday to'ylarda o'ynab kelish muyassar etsin deymizda. Ana endi aziz mehmonlarimiz, to'y egalari tomonidan Kyotrani Bo'ri akasi tomonidan bir nechta tishort hamda Feruzaxon opasi tomonidan Dubayskiy materiallar davramizga prizga qo'yilgandi. Hozir davramizda o'ynagan aziz mehmonlarimizning ismlarini tutsanda kelib prizlarni olib kelishni so'ramoqchimiz. Marhamat qilib, birinchilar qatorida Malika, Zamira, Gulhayo hamda yilonimizli singlimiz, Guliston singlimiz, sizni ham taklif qilamiz. Oyqurbon kelinimizdan. Ismlari zikr etilgan mehmonlarimiz: Zamira, Gulhayo, Malika, Oyqurbon, yilonimizdan Guliston. Kelingizlar san'atkorlarimiz, chiroyligina sozlar ostida Guliston. Sizni shaxsan taklif qilamiz. Qani, chiroyligina o'yinlaringiz bilan davramizga. Dila, Rahat, Rahila, Zamira bo'lasi, sizlarni ham taklif qilamiz. Hamda Gulchehra kelinimiz, Gulchehra Yakubova, sizni ham taklif qilamiz. Mehri yangamiz. Keling. San'atkorlarimiz chiroyligina sozlar ostida Zamira, Rahatoy, Rahila, Dila, Mehri yangamiz, Gulchehra, Gulmuston. Mana shu yerda Bo'ri akasi tomonidan 100 TL ham davramizga kelib chiqqandi. Mana bu prizimizni yilonimizni yigitimiz Maqsad, sizni taklif qilamiz. San'atkorlarimiz yana chiroyligina sozlar ostida. Maqsad. Qara. xotindan ham 200 ta priz davramizga kelib tushdi. Mavlon, Umid, Etolmas, kelingizlar. Mavlon, Umid, Etolmas, davraga qara. Rahmat. Endi esa yana mana shu Sabr jezasi tomonidan qo'yilgan 200 ta prizimizni Hasan ukamiz bilan mana shu yerda Kiyotiraning oshnasi Bayram, sizni taklif qilamiz. Kelingizlar. Hasan Bayram, san'atkorlarimiz so'z davasida Sherboy ukamiz. Sherboy. Sizni ham taklif Bayram. O'ynab olamiz. Qani? Hasan. O'ynang. Hasan bilan birga o'ynang. Ana endi bir hafta davomida yugurib, yugurib xizmat qilgan mana shu yerda bitta yigitimiz bor. Otabek. To'y boshidan boshlamadan oxirigacha xizmat qilgan Otabekjon. Sizni taklif qilamiz. Qara 200 ta prizimiz Otabekjon uchun san'atkorlarimiz. Otabek, demak Otabek kelin-kuyovga topshirasiz, kelin-kuyovlar. Otabekning tog'asiga kelin-kuyovlar. Rahmat, san'atkorlarimiz. Rahmat, rahmat. Bizga chiqqan mehmonlarimiz salomat bo'lingizlar. Hayitgul hamda Uljamol singillarimiz. Kelingizlar, sizlardan prizga taklif qilamiz. Hayitgul, Uljamol. Gulbahor singilimiz, sizni ham taklif qilamiz. Hayitgul, Uljamol, Gulbahor. San'atkorlarimiz yana soz bilan ismlari zikr etilgan mehmonlarimiz kelib o'ynab olasizlar. Qani? Ahay! Kishtay. Ha! Jo'shib, jo'shib, qani? Salomat bo'linglar. Rahmat san'atkorlarimiz. Rahmat. Davramizda prezga chiqqan mehmonlarimiz salomat bo'lingizlar deymiz. Endi esa aziz mehmonlarimiz navbatimizni tabrik so'z navbatiga o'tamiz. Hozirgi tabrik so'z navbatini bo'lam, bo'lam bo'layin, bo'lam uchun o'layin. Bolajonim to'y qilganda xizmatida bo'layin deb Ozodaxonning Gulbahor bo'lasi. Keling, tabrik so'z navbatini sizdan eshitmoqchimiz. Ozodaning Gulbahor bolasi tabrik so'zlamati. Man o'ylamimizda kuyovimiz Jo'rabek Botirimiz xonadonga kelganda hamisha nasib sotib kelib oilamiz ortidan gullarni ortidan tayinlangan podarkamiz bor edi. Shuni topshirmoqqa ruxsat bersangiz, halamda Feruza opani ham to'yigalar. Ruxsat beringmi? Ruxsat beringmi? Feruza opa bilan halamni Bemalol. Gulbahor avval to'y egalari uchun topshiradi sovg'alarni, keyin keyin kuyovlar uchun san'atkorlarimiz qani. Feruza, Oysara, o'rtaga kelingizlar, avval to'y egalari uchun sovg'alar topshirilsin. To'ylar muborak bo'lsin, Feruza hozir. Oysara kelganmiz, to'ylar muborak bo'lsin. Farzandingiz baxtiga joni taningiz sog' bo'lsin. Doim xonadoningizda to'ylar bo'lsin. Endi esa keling kuyovlar uchun sovg'alar. To'ylar muborak bo'lsin, sovg'alar abadiy bo'lsin. Aziz mehmonlarimiz, endi so'zga chiqadigan mehmonlarimiz bor bo'lsa, bemalol kelib so'zlab ketishlaringiz mumkin. So'zga chiqadigan mehmonlarimiz yo'q, demak navbatimizni to'yimizni qolgan joyidan davom ettiramizda, navbatimizni san'atkorlarga beramiz. Keng davramizga zavqlari qaynoq aziz mehmonlarimiz, hammalaringizni o'rtaga o'yinga taklif qilib qolamiz. Marhamat. anjir. Davramizda jo'shib o'ynagan aziz mehmonlarimiz. Aziz mehmonlarimiz. Endi yana mana shu yerda yilonimizni inimiz Maqsad ukamiz tomonidan 200 TL press qo'yilgandi. Hozir yilonimizdan Madinaxon singlimiz sizni taklif qilamiz. Maqsad tomonidan qo'yilgan 200 TL prezimiz uchun. Madina davramizda bormi? Kamoljon chiroyligina sozlar ostida Madinaxon singlimizni. Ha! Madinaxon qani? Ahe! Mavludaxon. Chiqing qani? Mavludaxon uchun ham 100 TL prezi bor. Yil opami. Zebo singlimiz. Sizni ham taklif qilamiz. Madina. Barakalla. Madinaxon. Ha! Ishte. Ahe. Ha! Barakalla. Qo'shashdi. Davom eting, Madina. Madinaxon. Ahe. Ha! O'ynashi bu. Ishte. Rahmat, sog' bo'ling. Tamom. Bilasizlar, vaqtimiz 11 ga qadar chegaralangan. Kelin-kuyovlar uchun yaratilgan vaqt tortlarni kesishga ruxsat bermoqchimiz. Hurmatli kelin-kuyovlarimiz, kelingizlar. Davrani keyinroq olingizlar. Azizlar, iltimos sizlardan. Davrani keyinroq uchun shirinlik tortlari davramizga kelsin. Lazizjon kitobxon chiroyli fon berasiz. Ben gurbetim. Öylesini görmedim. Döktü saçlarımı, ağırttı gurbet. El erse de ben murada ermedim. Düğünde bayramda ağlattı gurbet. Nice yabancıya açmış bağrını. Kucaklamış topalını sarını. Dertlerin, hasretin en ağırını bölüştürdü bize. Dağıttı gurbet. Bir verdiyse iki aldı, üç aldı. Gördük, duyduk ne yuvaları dağıldı. Ayrılanlar, ağlayanlar çoğaldı. Maalesef bizlere aldattı gurbet. Ne yuvaları dağıttı gurbet. Qo'llarni birgalikda ulashib, shirinlik tortlarini kesishga ruxsat beramiz. Bayramjon, qayerdan olgan shampanskilarni olib keling. Avval shampanskilarni oching. Qani? Gulroz qarsaklar ostida. Qani shirinlik tortlarni, qo'llarni birgalikda ulashib, bir-birlaringizga taqdim etgaysizlar. Chaman sarva bo'ldi qadding niholi. Yasmani atrigul zulfing shamoli. Boshingdan ta oyoq baxtga o'raldik. Ko'zni qamashtirgay oydek jamoling. Hayotingning oppoq subhi muborak. Yoshligingning baxtiyor husni muborak. Seni baxtim yozilgan astona kutar. Yo'lingga gul sochib qaynonang kutar. Borgan uyingni mehring Gullarga to'ldir muhabbat shevalari. Parvona kishar. Hayotingning oppoq muborak, yoshligingning baxtiyor, husni muborak. Hamma ham dunyoga yig'lab keladi. O'zguncha qayg'urgan xandalarimiz kim haq, kim nohaq, Alloh biladi. Hammamiz Allohning bandalarimiz. Kimga shon kerak, kimga bir zamon. Kim shodar, kim esa miskin bag'riqon. Ojizda ham bitta, senda ham bir jon. Hammamiz Allohning bandalarimiz. Mehrdan har kun gul guliston, mehrsiz har kungi zimiston. Bori joyimiz qabriston. Hammamiz Allohning bandalarimiz. Qara qadahlar birgalikda bugun sevinchlar sig'maydi qalbga. Nozanin o'ynagan noz qilmoq uchun billur qadahlar ko'tarilsin yana. Kelin kuyovlarning baxtlari uchun. 1, 2, 7, katta. Yoshlar baxtli bo'lgaysizlar. Hayotlaringiz oldingizdagi to'rt kabi shirin bo'lsin. Umrlaringiz ko'ytan chirollaridek uzoq uzun bo'lsin. Martabangiz ko'ytan tog'laridek baland bo'lsin ilohim. Pastaları kaldırabiliriz. Tamam. Endilikda hurmatli kelin-kuyovlar uchun nikoh o'ziga topshiriladi. Nikoh uzuklarini topshirasizlar. Feruzaxon. Feruza. Feruza. Jo'ra, bu yoqqa qarangizlar, Jo'ra. Ukam Jo'rabek. Aka, Ukam. Ukam Jo'rabek, kelinimiz Azodaxon. Nasib qilsa Azodaxon o'g'lim ayoli shunga kelamiz. Kelin. Kelin. Baxtli, baxtli. Salom qilamiz. Otayam kerak yigitga, enayam kerak yigitga. Davlat ham kerak yigitga, savlat ham kerak yigitga. To'ylarida nikoh uzun topadi. Opayam kerak yigitga deb nikoh uzugini qabul qilasizlar. Guldiroz qarsaklar ostida. Qani qarsaklar bilan. Nikoh uzuk muborak bo'lsin. Salomat bo'lingizlar. Oltin uzuk taqib yorning qo'liga. Kirayapsiz yangi hayot yo'liga. Niyatimiz shirin turmush quringlar. Oq haqiqat tilaymiz. Baxtli bo'linglar. Endi esa hurmatli kelin-kuyovlarimiz, hozir ikkita vals bo'ladi. Birinchi vals faqat kelin-kuyovlar uchun, ikkinchi vals arkadaşları sizlere de davet ediyoruz. Mavlidaxonning ilk bor vals qo'shig'i ila kelinlarimizni o'rtaga taklif qilamiz. Yoshlar baxtli bo'lsin. Cennet her yanım oldu, yüreğim canım oldu. En eski zamanlarımda sen en güzel anım oldun. Benim kimim var bu dünyada, al senden dolayı. Vazgeçebilmemişim senden, sevgimden dolayı. Benim kimim var bu dünyada, al senden dolayı. Vazgeçebilmemişim senden, sevgimden dolayı. Olmazsa olmazsın sen, bana sen lazımsın. Sana veren Allah'a şükür, yaxşı ki varsın. Olmazsa olmazsın, bana sen lazımsın. Seni veren Allah'a şükürler olsun, yaxşı ki varsın. Baxtli, yoshlar baxtli bo'lsin. Kuyovjo'ramizning ashula do'stlari, qo'llab-quvvatlab turamiz. Seni her gün yeniden sevdim, yeniden bağlandım. Seni sevgilim, her şeyi kıskandım. Bu sevgimiz dastan yazdı, hikayeler boştu. Inden sonra dünyada bana göre hava hoştu. Bu sevgimiz dastan yazdı, hikayeler boştu. Inden sonra dünyada olan bana göre hava hoştu. Olmazsa olmazsın, bana sen lazımsın. Seni veren Allah'a şükürler olsun, yaxşı ki varsın. Yıkamam bu hale yeniden, önüme bakamam günlerce, aylarca. Gücüm yok artık, oynayamam kimselere. Dertime adın, acımı tadın bilerek. Gözyaşım desem bitti, bitti. Peşinden koştum, gitti, gitti. Tutmuyor, evet ağlıyorum. Senden daha fazla. Bacaklarına sen mi, ben mi, adın ne senin? Endi hurmatli mehmonlarimiz, o'zlaringiz bilasizlar, vaqtimiz 11 ga qadar chegaralangan. Shuning uchun mehmonlarimiz borida duo olgan omondir, qarg'ish olgan yomondir. Duo bilan er ko'karar, yomg'ir bilan yer ko'karar deyishadi. Endi Xo'jamurod tog'asi to'yimizni jamlagan holda keling, chiroyligina duo bersangiz. Xo'jash tog'asi bormi davramizda? Keling. Keling kuyovlarning baxtlari uchun chiroyligina duo bersangiz, keyin to'yimizga yakun yasasak, albatta xato bo'lmaydi. Xo'jamurod tog'asi. Xo'jamurod. Keling. Mana aziz mehmonlarimiz, bugungi kelin kuyovlarimizning baxt to'ylari juda-juda ajoyib qiziqarli o'tdi. Mana shu davramizga shohid bo'lgan to'yimizning boshidan oxirigacha Model Media studiyasi kattadan katta tashakkurlarimizni so'ramiz. San'atkor ukalarimizdan Lazizjon, Kamoljon, Mavlidaxon Ishboyevalar san'atingizga san'at, ovozingizga ovoz baralla qo'shilaversin. Doim to'ylarda shunday sayroqi ovozlaringiz baralla yangrayversin deymizda. Keling, tog'asi duosizda. Rahmat. Assalomu alaykum aziz mehmonlar. Mana shu munashqar to'ylarim yakunlandi. Nasib bo'lsa ikki yashab qo'sha qarisin. Baxtli bo'lsin, umri uzoq bo'lsin. Ota-onasiga, qayna-qaynotasi, opali kelin bo'lsin, nasib bo'lsa. Tutmasdan var mamlakatga bormay shunday to'y qilib to'ylar qilib yursinlar. Hammalaringizga rahmat kelganlaringizga. Umrlaringiz uzoq bo'lsin, jonlaringiz sog' bo'lsin. San'atkorlarga ham rahmat, doktor bova sizga ham rahmat. Ikki yosh qo'sha qarisin, nasib qilsin, umri uzoq bo'lsin. Amin. Qarilarga umr bersin, yoshlarga umr bersin, nasib qilsa ikki yosh qo'sha qarib, umri uzoq bo'lsin, nasib qilsa. Tutmasdan borganda bir vagon odam bo'lib borsin nasib qilsa. Amin. Madinaga Muhammad Xo'ja Aliga rahmat. Kimki amin aylasa, yetti pushtiga rahmat. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamga salovatlar bo'lsin deymizda, avval Xudo yosh bersin, do'stlik to'la bosh bersin. Ketmas davlat keng filo, qozon to'la osh bersin deb, endi esa hurmatli kelin kuyovlarimizning baxt to'ylarini Pastelda bitta qo'shiq bo'ladi, keyin yor-yor taronalar ostida kelin kuyovlarimizni oltin astonimizga jo'natamiz. Armonda qolmangizlar. Otabek. Hali yigitlarimiz qani birga. Закрытый. Gelen orada arkadaşlarımız için aynı diye aynı evlendirmem beni. Bereket. Sizin için gelsin. İşte bırakınız için. Merhaba, sağ olun. Yürüyüşüm.